Kambag'allik bu tanlov. Ko'p holatlarda bu tanlov hisoblanadi. Boriga shukur deyish bilan kambag'allikka rozi bo'lish har xil narsa. Ko'pchilik tushunmaydi buni. Bizda kambag'allikni romantika qiladigan ma'lum bir qatlam bor. Ularni ertaklarida atrofidagi hamma boy odamlar haromdan pul topgan, o'zlari esa judayam halol bo'lganliklari uchun sabr qilib yashashga majbur. Ajoyib dunyoqarashi, lekin buni ortida shunchaki erinchoqlik yotadi. Ular birovlarni yutuqlariga iflos ta'rif berib, o'zlarini o'zlariga bo'lgan hurmatlarini saqlab qolishmoqchi bo'lishadi. Agar ular jamiyatda boy bo'lish uchun imkoniyat borligini tan olishsa, bu ularni bozorda qadrsiz ekanligini dalolati bo'lib qoladi. Hattoki jamiyatda imkoniyat bor degan gapni ular haqoratdek qabul qilishadi. Ko'chadagi shuncha qimmat mashinalar, yangi qurilayotgan uylarni odamlar olyapti-yu, yuz minglab odamlar o'g'rimasdir. Sabr, bizni ko'chamizda ham bayram bo'lib qolar, judayam chiroyli gap. Lekin bunaqa gaplarni yaxshi ko'radigan odamlar odatda hech narsa qilmaydi hayotda. Hayotni yangi bosqichga olib o'tish uchun noto'g'ri o'sib turgan suyakni sindirish kerak. Uni og'rig'iga chidash kerak. Sabr bilan. Sabrsiz demayapman. Lekin inson o'ziga berilgan kundan maksimum foydalanib, agressiv sabr qilish mumkin. Kambag'allik tanlov deyishimga eng zo'r misol sog' salomat tilanchilar. Ular o'zlarini muhtojdek ko'rsatishga uyalishmaydi. Ular haqiqatdan siz beradigan pulga muhtoj, lekin bu tanlangan muhtojlik. Chunki ular bunga rozi. Ular kambag'al bo'lish shartnomasiga qo'l qo'ygan.